حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. Endi iymon keltirganlarga o'tamiz. İnna ashabal cenneti yevme fi şuğulin fakihun. Allah Ta'ala aytadı. Albatta cennet egeleri o kunda rahatlanış ile meşguller. Men ushbu ayet haqida batafsilroq so'zlamoqchiman. Şüphesiz cennet egeleri o kunda rahatlanış ile meşgul bo'ladilar. İlohim Alloh barchamizni ularning qatoridan qilsin. Bu rahatlardan hech qanday zerikish yo'q. Agar siz bu rohatlardan oxiri zerikiladi, jannat ham shunchaki toza havodan nafas olib, biroz hordiq chiqaradigan bir go'sha deb o'ylayotgan bo'lsangiz, adashasiz. Bilasizmi, men pokistonlikman. U yerda odamlar jannat haqida biroz boshqacharoq tushunchada. Nima sababdan shunday ekanligini tushuntirib beraman. Gap shundaki, Pokiston madaniyatiga ko'ra, agar siz juda ham chiroyli, muhtasham uyda yashasangiz, u holda uyingizda albatta qo'lda yasalgan ekzotik aksessuarlar bo'ladi. Butun uy bo'ylab tartibsiz tarzda qo'yib tashlangan xrustal va chinni guldonlarni ko'rasiz. O'zingizni erkin his qila olmaysiz va ancha noqulayliklarga uchraysiz. Agar o'tirmoqchi bo'lsangiz, xuddi pasportga suratga tushmoqchi bo'lganday o'tirishingiz kerak. O'zingizni bo'sh qo'yib, divan chetiga tirsagingizni qo'ymoqchi bo'lsangiz, albatta qaysidir guldon yoki validangiz sotib olgan xrustal g'ozga tegib ketib, uni sindirib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun siz hushyor o'tirishingiz lozim. Agar bolalar yugurmoqchi bo'lib qolsa bormi? Siz u paytda onasi ularga qaratadigan jahldor nigohni bir ko'rishingiz kerak. Masalan, kichkintoy Karim xona bo'ylab o'z do'stlari bilan yuguryapti. Lekin onasi mehmonlar oldida unga baqira olmaydi. Bunday qilish deyarli haromga tenglashtirilgan. Xo'sh, u nima qiladi? U o'g'liga sun'iy tabassum bilan niqoblangan va tishini tishiga bosib, jahldor nigoh bilan deydi: "Karim, tilla o'g'lim, sen bilan oshxonada gaplashib olsam bo'ladimi?" Bu juda ham g'alati hol. Shuning uchun men va boshqa biror pokistonlik qandaydir chiroyli go'sha haqida eshitib qolsak, bizning xayolimizda darrov juda shinam lekin noqulayliklarga to'la bir joy gavdalanadi. Biroq Qur'on sizga jannatda faqat lazzat va rohat tuyg'usidan bahramand bo'lishingizni aytadi. Darvoqa, biroz to'xtang, men sizga o'zimizning ajoyib madaniyatimiz haqida yana biroz so'zlab berishim kerak. Bilasizmi, biz bolalarimiz uchun nimalar qilamiz? Hamma narsa. Faqat ular baxtli bo'lmasa bo'ldi. Agar bola haddan ziyod quvonib, baqirayotgan, tengdoshlari bilan janjallashayotgan, o'yinchoqlarni yoyib o'ynayotgan bo'lsa, albatta onasi uning yoniga kelib, "Sen hech bo'lmasa biror marta maymunga o'xshamay tura olasanmi?" deydi. Axir bu bola-ku, u shu tarzda o'z baxtini namoyon etyapti. Nima? U darhol donishmandga o'xshab jiddiy bo'lib olishini xohlaysizmi? Ey xudo, bolani quvonchdan bahramand bo'lishiga qo'yib bering. Arab oilalarida esa buning umuman teskarisini ko'rasiz. Ya'ni arab bolalariga hamma narsa mumkin. Bu bolalar ko'ngli tusagan ishni qilishi mumkin. Hech qanday cheklovlar yo'q. Jiddiy aytayapman. Siz arablar bolalar xayolga nima kelsa, shuni qilishiga imkon berasizlar. Ular hech kimdan va hech nimadan qo'rqmaydi. Agar siz arabistonlik maktab o'quvchisiga otangga hammasini aytib beraman desangiz, muammo yo'q. Telefon raqamlarini beraymi? Deb javob beradi. Mayli, endi mavzuga qaytsak. Xullas, jannat egalari ko'plab lazzatlardan bahramand bo'ladilar. Ular juda ham band bo'lishadi. O'zaro muloqotda bo'lishadi, yig'inlar uyushtirishadi, har xil o'yinlar o'ynashadi. Alloh buni fakihun so'zi bilan ifodalaydi. Buning ma'nosi ular baxtga, quvonchga to'lib toshishadi. Bu ularning hayotidagi eng yaxshi davr bo'ladi. Fakiha so'zi aslida meva, ya'ni shirin meva deb tarjima qilinadi. Uni yeyayotganingizda bu shirinlik sizni jilmayishga, xursand bo'lishga majbur qiladi. Ya'ni Alloh demoqchiki, jannatdagi har bir harakatingizdan rohatda bo'lasiz.
Hech bir mashg'ulot yo'qki, undan keyin zerikarli holga tushsangiz. Bu hayotda siz do'stlaringiz bilan turli o'yinlar o'ynaysiz va oxir-oqibat bo'ldi, yetadi, men charchadim deb aytasiz. Shunday damlar bo'ladiki, siz chindan ham o'yinlardan quvonasiz, lekin asta-sekin qiziqishingiz so'nib, zerika boshlaysiz va uning tugashini kutasiz. Va endi men ketishim kerak deyish uchun boshqa kimningdir o'yinni tark etishini kutasiz. Lekin jannatda faqat va faqat xursandchilik bo'ladi. Hamma odamlar behad baxtiyor, cheksiz rohatda bo'ladi. Bilasizmi nimaga? Chunki o'z amallari uchun ular yengil hisob olishadi. Kufr keltirganlar haqida nima deyilgani yodingizdami? Ular taqdim qilgan narsalarni va qoldirgan asarlarni yozurmiz. Bu gaplar jannat egalariga ham taalluqlimi? Yo'q. Ularni yengil hisob kutadi. Ularning nomai amoli yuzaki ko'rib chiqiladi. Alloh ularning har bir yomon amalini bo'limlar bo'yicha ko'rib chiqmaydi. Bu dunyodagi har qanday faoliyat ertami kechmi sizni zeriktiradi va charchatadi. Biroq jannatdagi har qanday mashg'ulot sizga quvonch va rohat baxsh etadi. Ular va ularning juftlari so'rilarda yon boshlab yoturlar. Ular va ularning juftlari. Azvaj ma'lum guruhga nisbatan aytilishi mumkin bo'lsa-da, bu yerda aynan juftlar nazarda tutilgan. Demak, ular va ularning juftlari soya salqinda, so'rilarda yon boshlagan holda yoturlar. Viktorian uslubidagi mebelni ko'rganmisiz yoki yo'q bilmadim. O'sha eski davrlarda ham yumshoq suyanchiqlarga ega bo'lgan karavotlar, ularning tepasiga esa pardalar ilib qo'yilgan. Xullas, tushundingiz. Taxminan shu kabi joylarda ular juftlari bilan huzurlanadilar. Mana, ularni nima kutyapti. Alloh ular yonboshlagan holda yotishini aytmoqda. Ya'ni mutlaq beg'am, betashvish, lekin shu bilan birga ular uyquda bo'lishmaydi. Biz so'rilarni uyqu uchun mo'ljallanganligini bilamiz, lekin ular uxlashmaydi. Chunki jannatda uyqu degan tushunchaning o'zi yo'q. Alloh sizlar hatto bir soniyalik rohatni, soniyalik baxtni ham qo'ldan chiqarishingizni xohlamaydi. Darvoqa, agar siz nima haqida so'zlayotganim to'g'risida zarra qadar tushunchaga ega bo'lmasangiz, bularning bari siz uchun hech qanday ahamiyatga ega bo'lmaydi. Bo'ldi, davom etamiz. Alloh taolo aytadi: "Ular uchun u yerda mevalar bordir. Ular uchun u yerda istagan narsalari bordir." Dunyo hayotida agar siz o'rningizda yotgan bo'lsangiz u qorningiz ochib qolsa nima qilasiz? Oshxonaga borasiz. Jannatda esa so'rida yon boshlagan hollarda ularga mevalar berilishi aytilyapti. Mevalarni yotgan o'rinlarda yeyishlari mumkin. Tushunaman. Opa-singillarga bu g'oya unchalik xush kelmasligi ham mumkin. Chunki tasavvur qiling, siz yotgan o'rningizda meva yeyapsiz va mevaning suvlari shundoqqina choyshablaringiz ustiga oqyapti. Lekin u yerda hech qanday dog'dug'lar bo'lmaydi. Mana jannat qanday bo'ladi. Men shuni istayman deysiz. Siz eng yaxshi yetilib pishgan, suvlari oqib turgan mevalarni yeyishingiz va qo'llaringizni mana bunday qilishingiz mumkin. Naqadar ajoyib. Ularga har qanday turdagi mevalar berilishi mumkin. Ular nima istasalar, nima so'rasalar, o'shanga ega bo'ladilar. Siz jannatdasiz. Alloh sizga tasavvur qilish mumkin bo'lgan hamma narsani beradi. Va siz yana nimadir so'rashga xijolat qilyapman, haddan oshmadimmi demaysiz. Tasavvur qiling. Sizni mehmondorchilikka taklif qilishdi. Oldingizga kaboblar, tovuq go'shti, har xil shirinliklar qo'yilgan. Siz esa sizda ketchup topiladimi desangiz, bu o'sha yig'indagi oxirgi so'zingiz bo'ladi. Chunki bu madaniyatsiz ko'rinadi va hamma sizga boshqacha qarayotganini sezib jim qolasiz. Biroq jannatda bunday ikkilanishlar bo'lmaydi. Siz, ey Alloh, sen qushlar haqida zikr qilgan bir oyat yodimga tushdi, o'shalardan yeb ko'rishni istardim deysiz. Albatta. Va o'sha taom darhol oldingizda paydo bo'ladi. Sizga istagan narsangiz har bir so'raganingiz beriladi. Shu bilan birga siz go'shakni ko'tarib, qandaydir raqamlar orqali buyurtma berib o'tirmaysiz. Qalbingizdan o'tsa bo'ldi. O'sha narsa muhayyo bo'ladi. Jannat vasfi mana shunday. Bundan keyin esa yanada ta'sirliroq manzara keltiriladi. Hozirgacha aytilgan barcha ne'matlar buning oldida tomchidek gap. Rahim bo'lgan zot Robdan salom so'zi bordir. Yasin surasi 58-oyat. Salom qarshi olish,
tinchlik. Bilasizmi, bu yerda salom so'zi majhul nisbatda keltirilgan. Buning ma'nosi shuki, ushbu salom qanday bo'lishini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Bu bizlarning barchamizga tanish bo'lgan salom so'rashish emas, bu qanday salom ekanligini jannatda bilib olasiz. Mana Rahim bo'lgan zot ularni qanday so'z bilan qarshi oladi. Darvoqa, jannat ahli haqida. Biz ushbu surada jannatga loyiq bo'lgan insonlar haqida gaplashib bo'ldik. Rasullar, ularning bir necha ergashuvchilari jannatdadirlar. O'z qavmi tomonidan o'ldirilgan mu'min kishi yodingizdami? U ham jannat ahlidir. Aytingchi, u oson hayot kechirdimi yoki qiyin? Ularning barchalari ancha qiyinchilikda yashadilar. Alloh hamisha ular bilan bo'lganini bildirdi. Yaratgan hamisha mehribon va rahimlidir. U zot ular uchun hayoti dunyodagi bu qiyinchiliklarni yengib o'tishni oson qilib qo'ydi. Allohning o'zi ularga jannat yo'lini yengil qildi. Alloh bizni yo'limizda jiddu jahd qilganlarni o'z yo'llarimizga hidoyat eturmiz deb aytadi. Ankabut surasining 69-oyatida. Biz eshiklarni ochib qo'yamiz va ularni hidoyat yo'liga yo'llaymiz. Alloh odamlar uchun eng og'ir sinovlarni ham yengillatuvchidir. Ibrohim alayhissalom uchun olovni salqinlik qilib qo'ygan ham u. Olov o'z-o'zidan salqinlik bo'la olmaydi. Uni shunday qilib qo'ygan Allohdir. Endi esa u zot mana shu barcha qiyinchiliklar mobaynida ularni qo'llagan o'zi ekanini bildirib, ularga salom demoqda. Bu so'zlardan orttirib nima ham deya olardik? Bu jannat haqidagi epizodning eng ideal yakunidir. To'g'risi ham bu so'zlarga hech qanday qo'shimchaning hojati yo'q. Shuning uchun endi avvalroq to'xtab qolgan epizodga qaytamiz. Nimada to'xtaganimiz yodingizdami? Bugungi kunda biror jonga hech bir zulm qilinmas. Qilib o'tgan amallaringiz dan boshqasiga jazo ham olmassiz. Esladingizmi? Bu xuddi film ko'rayotgandagi holatingizga o'xshaydi. Yo'q, astagfirulloh. Albatta sizlar film ko'rmaysiz. Kechirasiz, unutibman. Taqvo sohiblarisiz. Lekin oralaringizda turli film ko'radiganlar bo'lsa biladiki, filmlar odatda alohida sahnalar va fragmentlardan iborat bo'ladi. Avval bir sahnani tomosha qilasiz, keyin boshqa sahnaga o'tiladi. Endi bizga yana avvalgi sahnani ko'rsatishadi. Biz esa birinchi sahnada bizga bugungi kunda biror jonga hech bir zulm qilinmas, qilib o'tgan amallaringizdan boshqasiga jazo ham olmaysiz deyilganini unutmagan bo'lamiz. Alloh davom etib aytadi: "Ey jinoyatchilar, bugungi kunda siz ajralingiz." Yasin surasi 59-oyat. Ya'ni ey jinoyatchilar, siz ajralingiz. Imonli kishilardan narroq turing. Endi siz ular bilan aralasha olmaysiz. Nima uchun Alloh bunday dedi? Chunki o'sha jinoyatchilar, kufr keltirganlar orasida Allohdan g'oyibona qo'rquvchi kimdir turgan bo'lishi mumkin. Bu dunyoda doim ham iymon keltirganlar va kufr keltirganlarni ajrata olmaymiz. Ehtimol kimdir qalbda iymon bilan yashayotgan, biroq u bu haqda hech kimga aytmayotgan bo'lishi mumkin. Ehtimol ular yashirin tarzda Allohga itoat qilayotgandir va bu holdan Allohdan boshqasi boxabar bo'la olmaydi. Qiyomat kuni esa hamma qayta tiriladi va Alloh aytadi: "Ey jinoyatchilar, bugungi kunda siz ajralingiz." Ba'zilar esa o'sha payt hayron bo'ladi. To'xtachi, nimaga u iymon keltirganlar qatoriga o'tib qoldi, lekin sababini bila olishmaydi. Chunki bu taqvoli insonlar haqida faqatgina Alloh bilardi. Shundan so'ng Alloh jinoyatchilarga oxirgi so'zini aytayapti: "Men sizlarga, ey odam bolalari, shaytonga ibodat qilmang, albatta u sizga ochiq-oydin dushman mandir demaganmidim?" Aslida va'da shaytonga ishonmaslik, unga ergashmaslik edi. Lekin bu yerda Alloh shaytonga ibodat qilmang deb aytayapti. Bundan qanday xulosaga kelish mumkin? Kim haqiqatga eltuvchi barcha yo'llardan yuz o'girib, shaytonga ergashsa va unga umid bog'lasa, Alloh nazdida shaytonga ibodat qilgan bilan barobardir. Bu ayni iblisga ibodatning o'zginasidir. Albatta, u sizga ochiq-oydin dushmandir. Bu so'zlardan biz juda ham muhim xulosaga kelamiz. Agar siz o'z aqlingizni atrofingizdagi olam, tarix, vahiy haqida tafakkur qilish uchun ishlatmasangiz, agar o'zingizni haqqa yetishning mana shu 3 yo'lidan to'ssangiz, u holda siz shayton izmida bo'lasiz va o'zingiz tushunmagan holda siz unga ibodat qila boshlaysiz. Iblis esa aynan shuni istaydi. U inson o'z aqlini kerakli
tarzda ishlatmasligini va hech qachon to'g'ri yo'lga yurmasligini xohlaydi. Chunki o'z aqlini ishlatmasdan to'g'ri yo'lga yetish bo'lmaydi. Va menga ibodat qiling, mana shu to'g'ri yo'ldir deb amr qilmagan edim. Yasin surasi 61-oyat. Bu to'g'ri yo'l haqidagi ilk so'zlar emas-ku. To'g'ri yo'l haqida oldinroq qayerda aytilgandi? Eng boshida, to'g'rimi? Payg'ambarlar alayhimussalom va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hammalari to'g'ri yo'lda ekanlari aytilgandi. Qiziq jihati, bizga ular to'g'ri yo'lda ekanligi aytilganda, ba'zi odamlar ajoyib, albatta, ular to'g'ri yo'lda. Lekin shu to'g'ri yo'lda bo'lish uchun men nima qilishim kerak deb o'ylashgan. Ularning to'g'ri yo'lda muqim qolishi ancha qiyin kechgan. Ular qancha zahmatlarga yo'liqqanini aytib berganim yodingizdami? Va vaqt o'tgani sayin bu sobitlik yanada og'irlashib borgan. Oddiy odam qanday qilib bunday qiyinchilikka dosh beradi? Oxir oqibat Alloh shuni bildirmoqdaki, sizlarga payg'ambarlarga nisbatan ancha kam talab qo'yilgan va menga ibodat qiling, mana shu to'g'ri yo'ldir deb amr qilmagan edimmi? Bo'ldi, shu xolos. Men sizlarga ko'p narsa buyurmadim. Alloh sizdan yengillatmoqni xohlaydir. Niso surasi 28-oyat. U sizlarga yengil bo'lishini istaydi. U sizlar qiyinchilikka yo'liqishingizni xohlamaydi. Aslida Allohga ibodat qilishlik yengil, lekin islomdan tashqaridagi inson uchun u murakkabga o'xshaydi. Alloh islomni yengillik dini qildi. Biz esa dinda buyurilmagan narsalarga berilib, uni murakkablashtirib yuborganmiz. Men buni o'zimning achchiq tajribamda tushunib yetdim. Mening Allohdan qanchalar minnatdor ekanimni tasavvur ham qila olmaysiz. Allohning menga bergan eng buyuk ne'mati mening o'quvchilarim va ustozlarim deb hisoblayman. Men ularni o'zimning eng qadrli boyligim deb bilaman. Agar ustozlarim haqida so'zlaydigan bo'lsam, har gal uzotlardan nimadir o'rganganimda, har safar ustozim bilan birgalikda qaysidir oyat yoki hadisni o'qiganimizda, men o'zimni endi iymonga kelgandek his qilaman. Bu lahzada menga islomdan shunday yangiliklar bo'y ko'rsatadiki, bu narsalarni butun hayotim davomida bilaman deb o'ylagan bo'lsam ham, ustozimdan eshitganimda, men bu haqda o'ylab ham ko'rmagan ekanman-ku deydigan holga tushaman. Odamlar bularni murakkab va mavhum narsalarga aylantirib qo'ygan bir paytda men ularning ahamiyatini tushuna boshlayman. Ko'p narsa aslida ancha oson ekanligini anglayman. Xullas, Alloh faqat menga ibodat qiling deydi. Axir bu juda ham oddiy-ku. Mana shuning o'zi to'g'ri yo'l. Batahqiq, u shayton sizlardan ko'pchilik avlodni adashtirdi. Aql yurituvchi bo'lmagan edingizmi? Nimaga miyangizni ishlatmaysiz? Bu so'zlar bizni tafakkur qilishimiz kerak bo'lgan 3 narsaga qaytaradi. Men ularni qayta eslatib o'tirmayman, chunki yaxshi eslab qolgansiz. Nimaga fikr yuritmaysiz? Nimaga o'zingizni shayton izmiga topshirdingiz? Shuning uchun ham iblisning vazifasi sizni tafakkur yuritishdan to'xtatish ekanligi aytilgandi. Darvoqe, shayton ko'pchilik avlodni adashtirgan degan gap ham surada birinchi marta uchrayotgani yo'q. Alloh aytgandi-ku, bandalarga hasrat bo'lsin, har qachon ularga payg'ambar kelsa, uni faqat istihzo qilar edilar. Yasin surasi 30-oyat. Ularni payg'ambarlarni istihzo qilishga kim chorlagandi? Iblis. Va ularga robbilari oyatlardan bir oyat kelganda, faqat undan yuz o'giruvchi bo'lurlar. Kim ularni Allohning oyatlaridan yuz o'girishga undadi? Iblis, chunki u hamisha yaqin edi. Siz uni yenga olasiz. Bu oson. Shunchaki miyangizni ishlating. Aqlingizni risoladagidek ishga soling va uning ustidan g'alaba qozonasiz. Lekin o'z ehtiroslaringizga, o'z hayvoniy instinktlaringizga bo'ysunganingiz zahoti iblisga ibodat qila boshlaysiz. Shuning uchun ham Alloh ularga qarata aql yurituvchi bo'lmagan edingizmi demoqda. Bu juda ham muhim so'zlar. Chunki Alloh xuddiki jannatga eltuvchi yo'l tafakkur qiluvchi insonlar uchun ochiq deyayotgandek. Biroq bugun biz musulmonlar diqqatimizni tafakkurga qaratmayapmiz. Biz odamlarga shunchaki bajar va hech narsani o'ylama deb o'rgatyapmiz. Qur'on bo'lsa boshidan to oxiriga qadar insonlarga qarata tafakkur qilmaysizmi deb nido qiladi. Odamlar top-top bo'lib jahannam olovga qarab ketmoqdalar va o'sha joyda turib ular bu Rahman va'da qilgan va payg'ambarlar tasdiqlagan narsa-ku deydilar.
Koshki quloq solganimizda, tafakkur qilganimizda, aqlimizni ishlatganimizda edi, do'zax ahli orasida bo'lmasdik deyishadi. Bizning vazifamiz tafakkur yurituvchi inson bo'la olishdir. Men o'zimning, o'z oilamning, butun musulmonlarning, Allohning so'zlari haqida, o'z hayotlari, qilayotgan ishlari haqida fikr yuritishlarini juda xohlayman. Shunchaki tafakkur qilish va yana bir bor tafakkur qilish. Hamma narsaga toza, ochiq ong bilan qarash. Shunda hammasi o'zgaradi. Boshqacha aytganda, agar siz hech bo'lmaganda o'zingizni tafakkur qilishga majburlay olmasangiz, bu so'zlar sizlarga naf keltirmaydi. Mana bizlar qanday insonga aylanishimiz kerak. Afsuski, bugun bizning madaniyatimiz shu qadar buzilib ketdiki, agar biror bola nima uchun Alloh bunday dedi? Nimaga mana bu bunday? Nima sababdan biz kunda 5 mahal namoz o'qishimiz kerak? Singari savollar bera boshlasa, mohiyat mana shuning o'zi tafakkur qilish bo'la turib, biz qanday munosabat ko'rsatamiz? Xudo haqqi do'stlar, axir bu bolalarni islomga muhabbatli qilish uchun ajoyib imkoniyat-ku. Biz bu kabi savollarga javob berishni bilishimiz kerak. Biz o'zimiz savollar berishimiz kerak. Axir, bilimlar mana shu tarzda orttiriladi. Biz odamlarni savol bergani uchun malomat qilmasligimiz kerak. Axir, savollar ongning uyg'onishiga yo'l-ku. Bu aslida alohida mavzu. Biroq Alloh aytmoqda: "Mana bu sizga va'da qilingan jahannamdir." Aytingchi, ularga avvalroq do'zax va'da qilinganmidi? Albatta. Ular va'da qachon bo'lar degan edi-ku. Mana u. Siz va'dani so'raganmidingiz? Mana oling. Kufr keltirib o'tganingiz tufayli bugungi kunda unga kiring. Yasin surasi 64-oyat. Darvoqa, do'zaxga tashlash bu xuddi qamoqqa tashlashga o'xshaydi, to'g'rimi? Birinchi hukm ular tafakkur yuritishdan yuz o'girgani uchun ularning bo'yinlari kisham band qilingan edi. Shunday ekan, agar siz bu dunyo hayotida tafakkur qilishdan yuz o'girsangiz, narigi abadiy dunyoda do'zaxda bo'lasiz. Bu jazolar, bu dunyodagi kishan, narigi dunyodagi azob hammasi tafakkur yuritmaslik bilan bog'liq ekanligi yana bir bor ko'rinyapti. Bugungi kunda ularning og'izlariga muhr uramiz. Nima kasb qilganlarini bizga qo'llari so'zlar va oyoqlari guvohlik berur. Yasin surasi 65-oyat. Endi ular og'izlari bilan so'zlay olmaslar. Yodingizdami? 4-chi qismda ularning aql va fikr yuritmasliklari aytilgan edi. Oldingizdagi narsadan va ortingizdagi narsadan qo'rqing deyilganda, ular javob bera olmagan edi. Ular Robbilari oyatlardan bir oyat kelganda faqat unda yuz o'giruvchi bo'lgan edilar. Ularga infoq qiling deyilganda qo'pol va istehzoli javob qaytargan edilar. Ya'ni eng yaxshi so'zlarga javob bera olmagan edilar. Bu ular endi o'z og'zidan foydalana olmasligini bildiradi. Shuning uchun ham ularning og'izlariga muhr urildi. Nima kasb qilganlarni bizga qo'llari so'zlar va oyoqlari guvohlik berur. Qo'llar guvohlik berishi haqidagi oyatlardan birida qo'llarning egalari xitob qiladi. Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdingiz? Fussilat surasi 21-oyat. Odamzod o'z tanasini to'liq o'ziga tegishli deb o'ylaydi. Aslida esa Alloh unga bu tanani omonat qilib bergan. Bepul. Qiyomat kuni kelganida esa bu tana endi menga bo'ysunmaydi. Men hatto labimni ham qimirlata olmayman. Keyin esa unga so'zlash ixtiyori beriladi. Oyoqlar ham guvohlik beradi. Ular Allohga shikoyat qila boshlaydi. Ey Alloh, sen meni yaratding. Yaratganlaringning barchasi senga to'g'ri edi. Lekin bizning ixtiyorimizni sen vaqtincha mana shu insonga topshirding. U esa bizni sening to'g'ringdan chiqishga majbur qildi. Ey Alloh, qilgan kasbimiz uchun bizlarni kechir. Bizda tanlash imkoni yo'q edi. Boshqaruvimiz uning ixtiyorida edi. Odamzod esa lol qotadi. Chunki bizning qilganlarimizga o'zimizning oyoq va qo'llarimizdan ham ko'ra yaxshiroq guvoh bo'lmas. Ya'ni biz shaxmatdagidek mot bo'lamiz. O'z qo'llarimiz gunohlarimiz haqida xabar berib tursa-ya.
Avvalroq biz sizni qamoqqa tashlashlari uchun jinoyatingiz isbotlanishi kerakligi haqida to'xtalgandik. Chunki ungacha sizni qamab qo'ya olishmaydi. Sura yakuniga yaqinlashganda bizga yana bir marta bu narsa eslatilyapti. Modomiki ular do'zax nomli qamoqqa tashlanishi kerak ekan, ularning jinoyati isbotlanishi kerak. Lekin jinoyat qanday isbotlanadi? Kim guvohlik beradi? Ularning o'zi. O'z tanasi ularga qarshi guvohlik beradi. Bugun sen o'zing o'zingga qarshi guvohlik berishing yetarlidir. Ilohim, Allohning o'zi bizlarni bunday guvohlikdan saqlasin. Darvoqe, qiyomat kuni kelajakda bo'ladi. Keling, hozir bu dunyoga qaytamiz. Agar xohlasak, ko'zlarni tep-tekis qilib qo'yurmiz. Bas, ular yo'lga shoshilurlar, ammo qanday ham ko'rsinlar. Yasin surasi 66-oyat. Bu juda ham g'aroyib oyat va u nimani anglatishini yaxshi tushunib olishimiz kerak. Keling, yana bir marta takrorlaymiz. Agar xohlasak, ko'zlarini tep-tekis qilib qo'yurmiz. Bas, ular yo'lga shoshilurlar, ammo qanday ham ko'rsinlar. Bu gap qanday ma'no anglatishini sizlarga tushuntirib beraman. Siz eng og'ir holatdagi, har tomonidan to'sib qo'yilgan kofirni ko'z oldingizga keltirib ko'rishingiz kerak. U tushib qolgan holatning dahshati nimada ekanini bilasizmi? To'g'ri, u iymon keltirmaydi, biroq men aytamanki, oxir oqibat u iymon keltiradi. Qachon? Qachonki o'z ko'zi bilan hamma narsani ko'rganida. Hozir esa Alloh aytmoqdaki, agar xohlasak, ko'zlarni tep-tekis qilib qo'yurmiz, ya'ni ko'z nuridan ayiramiz. Agar u jazoni ko'ra olganida edi, u o'sha zahoti iymon keltirgan bo'lardi va boshqalarni turtib-surtib yo'lga shoshilar edi. Biroq ko'ra olmagani uchun qayoqqa yugurishni ham bilmay qoladi. Tushunyapsizmi? Buning boshqa mufassirlar tomonidan keltirilgan boshqacharoq tafsiri ham bor. Mening nazarimda ular juda ham qiziqarli. Ularning mohiyati bunday. Agar siz faqat o'zingizni oqlash uchun bahona qidiraversangiz, u holda siz to'g'ri yo'l, hidoyatni qidirishingizga hojat yo'q. Siz baribir uni topa olmaysiz. Ehtimol siz o'qimishli odam emasdirsiz va shu sababli tarixdan ham bexabardirsiz. Ehtimol payg'ambarlar to'g'risida ham, vahiylar haqida ham hech narsa eshitmagandirsiz. Ba'zida insonda tarixni o'rganish imkoni bo'lmaydi. Hatto vahiylardan ham bexabardir. Biroq bir jabha borki, uni o'rganish imkoni hamisha mavjud. Nima u? Atrofimizdagi olam. Men atrofimdagi yaratiqlarni ko'rib ham haqiqatni anglab yetishim mumkin. Alloh hatto agar ko'zlarni tep-tekis qilib qo'ysak ham, ular to'g'ri yo'lga shoshilsa-yu, uni ko'ra olmasa, ehtimol o'shanda ularni oqlash mumkin bo'lardi demoqchi. Chunki ular biz uni qanday ham ko'rardik deyishi mumkin bo'lardi. Biroq ularda hech qanday uzr yo'q. Ularning ko'zlari ochiq edi. Agar biz xohlasak, ularni joylarda qotirib qo'yurmiz. Bas, oldinga yurishga ham qodir bo'lmaslar, ortga ham qayta olmaslar. Yasin surasi 67-oyat. Alloh go'yoki biz qiyomat kunini kutmasdan turgan joyingizda sizlarni yakson qilishimiz mumkin demoqchiday. Avvalroq Alloh ularni birgina qichqiriq bilan yo'q qilib yubora olishini aytgan edi. Lekin endi esa xuddiki sizlarni jazolash yo'llari ko'p demoqchiday. Xohlasak, ko'r qilib qo'yamiz, xohlasak turgan joyingizda qotirib qo'yamiz. Biz shunday qila olamiz. Axir sizlar biz qaytmaymiz, bu yolg'on deyishni yaxshi ko'rasizlar-ku. Shundan keyin siz aniqki haqqa qayta olmaysiz. Bu yerda menga ajoyib tuyuladigan narsa nima ekanini bilasizmi? Albatta, Alloh bilguchiroq. Biroq mening nazarimda Alloh tahdidlarga shu tariqa javob qaytarayotgandek. Bilasizmi, payg'ambarlarga ko'plab tahdidlar bo'lgan. Sizlarni toshbo'ron qilamiz, alamli azob beramiz kabi. Alloh taolo xuddiki ularga qarata, faqatgina biz tahdid qilamiz deb o'ylaysizlarmi? Biz ham tahdid qila olamiz. Siz esa qiyomat kunini, abadiy hayotni kutishingizga ham hojat qolmaydi. Tahdidimni hoziroq amalga oshirishim mumkin deyotgandik. Shuning uchun Alloh ko'zlarni tep-tekis qilib qo'yurmiz, joylarda qotirib qo'yurmiz deb aytmoqda. Va nihoyat bugungi darsimizning so'nggi oyati. Bu butun sura ichidagi men uchun eng sevimli oyatdir. Kimning umrini uzoq qilsak, uni xilqatida nochor qilib qo'yamiz. Axir aql ishlatib ko'rmaydilarmi?
Yasin surası 68. ayet. Avvalgi ayette Allah Ta'ala ularni joylarda qotirib qo'yishini aytgan edi, doğru mu? Biroq tanalari ularga bo'ysunmaydigan holga kelishini kutishga hojat yo'q. Ular qarib borar ekan, ularning tanasi o'zi shundoq ham evrilib boryapti. O'sha qotib qolishning belgilari shundoq ham har kuni ularning tanasida namoyon bo'lib bormoqda. Inson keksayib borgani sayin uning tanasi yana ham ojiz holga tushib boradi. Alloh kimning umrini uzoq qilsak, uni xilqatida nochor qilib qo'yamiz demoqda. Imom al-Alusiy ushbu oyatni juda ajoyib tafsir qilgan. Bu tafsirni o'rganganimga 15 yil bo'lgan bo'lsa-da, o'sha so'zlar mening xotiramda muhrlanib qolgan. U aytadi: "Bola kichikligida hamisha yuqoriga qaraydi. O'zi kichkina bo'lsa ham, barcha bolalar tepaga qarayveradi. Go'yo tepaga chiqmoqchidi. Hatto qo'llardagi narsalarni ham tushirib yuborishadi. Yuqoriga, yuqoriga, yuqoriga." Keksayib qolgan odamlarchi? Ular qanday holga tushadi? Beli bukilib, qaddi dol bo'lib qoladi. Buning natijasida u hamisha qayoqqa qaraydi? Bolaning nigohi kelajakka, rivojlanishga qaratilgan. Keksalarning nigohi esa pastga, o'zining oxirgi borar manziliga qarab qoladi. U hamisha yerga boqishga majbur. Shu tariqa Alloh unga hayotlik chog'dayoq o'limni eslatib qo'ydi. Uning beli tobora ko'proq bukilib boraveradi. Uning uchun zavol boshlanganday. Subhanalloh. Nahotki aql yuritmaydilar. Bu oyatning boshqa tafsiri ham e'tiborga molikdir. Insonlar keksaygani sayin bolalarga xos xislatlarga ega bo'lib boradilar. Keksayib borar ekan inson salga xafa bo'ladigan bo'lib qoladi. Ular odamlarga yanada ko'proq bog'lanib qoladi. Qarovga muhtoj bo'ladi. Ularning ahvoli shunchalikka boradiki, o'zlari mustaqil yuvina olmaydigan, kiyina olmaydigan bo'lib qoladilar. Endi bu ishlarda ularga yordam kerak bo'ladi. Keyinroq esa o'zlari mustaqil ovqatlanadi. Olishmaydi. Yurishga qiynaladigan bo'lib qolishadi. Bu xislatlar esa bolalarga xos. Ular bolalarga o'xshab qolishadi. Kichik bolalarga mana keksalik insonni ne ko'ylarga soladi. Inson avval bilganlarning barchasini unutib qo'yadigan holga tushadi. Uning aqli ojizlashadi, ko'p narsani unuta boshlaydi. So'zlarni esla olmaydi, nutqi chalkashib ketadi. Inson yana qachon shu holatda bo'ladi? Bolaligida. Asalim, nima bo'ldi? Yodingda yo'qmi? Bu axir amaking-ku. U qo'rqinchli ekan. Shundan so'ng u keksayadi va yana hamma narsani unuta boshlaydi. Bir olim menga shu oyatni eslatgandi. Bu juda ham bir mahzun holat edi. Men u bilan taksida ketayotgandim. U qandaysan deb so'radi. Men hammasi yaxshi, alhamdulillah deb javob berdim. Ishlaring qanday? Mashalloh, yaxshi. Qayerdansan? Dallasdanman. Bir daqiqa o'tgach, qandaysan? Alhamdulillah. Ishlaring qalay? Mashalloh. Qayerdansan? Dallasdan. Yana bir daqiqadan so'ng. Qandaysan? Alhamdulillah. Ishlaring qalay? Mashalloh. Qayerdansan? Dallasdan. Oh, mashalloh. Dallas menga yoqadi. Aytchi, biz avval ham uchrashganmizmi? Ha, menimcha uchrashganmiz. Men hozirgina so'radingiz-ku, deya bu olim kishini zada qilishni xohlamasdim. Biroq ko'rinib turardiki, uning xotirasida muammo bor. U 5 daqiqagina avval bo'lib o'tgan suhbatni ham mutlaqo eslay olmasdi. Darvoqa, kim shunday qiladi? Kim bitta gapni qayta-qayta takrorlayveradi? Bolalar. Dada, shokolad yesam maylimi? Maylimi shokolad yesam? Dada, shokolad. Xuddi takrorlanish rejimi yoqib qo'yilgandek.